Assalomu alaykum. Xorazmli akalarimiz bizani yo'qlashdi. Bo'riya Zafar Jo'rabi akalarimiz bizani doimiy kuzatib borishar ekan. Juda ham bizani ishimizga qiziqib, hozir mana ikkitali oyna xizmatini ushbu mashinaga qildik. Xudo xolasa bu mashinani yosh katta odam ham haydar ekan, shuni hisobiga bittasi oq, bittasi qora oyna qildirib, xudo xolasa yaxshilik ishlatishni niyat qilishgan ekan. Hozir qora oynani tushishini va almashib oq oynani ko'tarilishini, ishlashini ko'rishingiz mumkin. Undan oldin bitta zazorlarni ukamiz olib beradi. Sizlarga qora oyna ko'tarilganda ham zazorlari xudo xolasa yaxshi turibdi, pritik turibdi. Ishlashlarini ham hozir o'zingiz ham ko'rib, guvohi bo'lib, nobodo shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqsangiz, chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Bittani to'g'rilab yuboringlar, tushib ketishi mumkin. Ha? Bo'ldi. Ha, shunaqa qursa undan ham yaxshi. Xo'p, qani bitta qora oynani ishlatamiz mana. Qora oyna tushdi. Oq oyna ko'tarildi. Oq oynani tushiramiz. Qora oynani ko'taramiz. İşləşləri ham yaxşı, heç qanaq urulub, tıqılıb qalmayıbdı. Ağır işləməyibdi. Maksimal dərəcədə işi yaxşı bitirishliyə hərəkət qıyanmızı. Xorazmlı akalarımızə assalamu alaykum deyib qalamız. Tinçlik, xotirjamlik tilab qalamız. Bizani işlərimizni görüb, bizə inanc bildirganlığından biz juda ham xursanmız. Xudo xohlasa, nobodo shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, butun O'zbekistondan kelsangiz ham qilib berishga harakat qilamiz. Faqat tavsiyamiz albatta to'lov qilib ushbu xizmatdan foydalansangiz, mashinada bu narsa 5 yilmi, kerak bo'lsa 10 yilmi turaveradi. Nobodoga 1 yil kafolat beramiz qilgan xizmatimizdan keyin. 1 yil ichida kamchilik chiqib qolsa, tekinga qarab berishimiz mumkin. Faqat jonimiz sog' bo'lsa bo'ldi. Shunaqa xizmatlardan foydalanib, yoshi katta otaxonli yoki qadrdoninglar, yaqiningizlar haydaydigan bo'lsa, tonirovkali oynada qiynaladigan bo'lsa yoki yomg'irli, qorli havolarda tonirovka oynaga qiynaladigan bo'lsa, xuddi shunaqa tonirovka oynani tushirib, oq oynani ko'tarib ishlatib yursangiz bo'ladi. Foydali ishlardan bittasi faqatgina to'lov qilib ishlatishingizni tavsiya qilib qolamiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Xorazmning aka-ukalarimizga alangalik, assalomu alaykum. Xudo xohlasa Xorazmga mehmonga borishga harakat qilamiz.